S1, Buloqboshi S1, S1 Ice. Xullas kalom. Tashrif buyuring. Oilaviy madaniy hordiq oling. Sizlar albatta sizlar bilan yo'l yo'lakay ko'rishamiz. Omon bo'ling. Obuna bo'ling, yangilar. Kela kallang chiqar xolos. Buloqboshi 2026 sizlar bilan kechki sayr video roliklarimizdan lavhalar. Xullas kalom, bir oy mobaynida Buloqboshi turizm zonalaridan har xil, har sohadan bir shingil video roliklar qo'yib boraman. Tomosha qiling. O'z fikrlaringiz bo'lsa, albatta kommentariyada yozib qoldiring. Ko'rishamiz yo'l yo'lakay.